Magaram Allohning buyrug'i bilan tushaman deganlar. Allohning buyrug'i bilan faqat Qadr kechasi tushadilar. Va osmondan maloikalar, farishtalar tushadi. Uni sanog'ini hech kim bilmaydi azizlar. Hamma duo qilganlarning duolari qabul bo'lar ekan, gunohlari kechirilar ekan. Magaram 3 toifa insonning duosi qabul bo'lmaydi ekan. Katta büyük sahabelerinin işaretlerine karaganda Ramazan ayının 26'dan 27'ye öter keçesi Leylatul Kadir ekenliğine kub hüccetlerini keltirgenler. Bana Kadir keçesi uzun asıl nimesi bilen kadirli buldu. İlk birinci azizler. Qadr deganda ulamolar har xil aytadi. Aytadilarki, qadr deganda bu taqdir so'zidan olingan, ya'ni o'sha bir yillik insonlarning taqdiri rejasi bo'ladi dedi. Va yoki bo'lmasa qadrlidan ham olingan dedi. Ya'ni o'ta qadrli kecha bo'lganligini e'tiborga olinadi. Nimasi bilan? Eng birinchi shu kuni Qur'on nozil bo'ldi. Qur'on nozil bo'lishligi bilan bu kecha qadrli bo'ldi aslida. Bu kechada farishtalar osmondan tusharkan. Jabroil alayhissalom ulug' farishta, bu yerda ruh deb keltiryapti Qur'onda. Asli Jabroil alayhissalom nazarat tulab tafsirda shunday beradi. Taylari o'sha ruh so'zini ostiga Jibroil alayhissalom deb yozilgan tafsirda. Jabroil alayhissalom payg'ambarlarga vahiy olib kelgan farishta hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam so'nggi xotaman nabiy edilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam olamdan o'tganda Jabroil alayhissalom aytgan ekanlar. Endi men qaytib yerga tushmayman, magaram Allohning buyrug'i bilan tushaman deganlar. Allohning buyrug'i bilan faqat Qadr kechasi tushadilar. Va osmondan maloikalar, farishtalar tushadi. Uni sanog'ini hech kim bilmaydi azizlar. Qancha farishta tushishligini hech kim bilmaydi. Kitoblarda yozadiki, farishtalar Laylatul Qadr kechasi yer yuziga tushib shu qadar to'lib ketar ekanki, aytar ekan bizga joy qolmadi deb. Suvlikka tushinglar deyarkan, suvga ham tusharkan, unda ham joy qolmadi desa ustma-ust bo'linglar deydi ekan. Shunday darajada farishta ko'p tusharkan yer yuziga. Qadr kechasida va Jabroil alayhissalom boshchiligida hamma farishta tushadi. Va shu kuni azizlar, Qadr kechasida qiyom qilib, duo qilib Allohga iltijo qilgan bandalarning haqqiga mana shuncha sonli farishta duo qilib turadi. Nohotki endi mana shuncha imkoniyat bo'lgan kunda biz g'aflatda o'tkizsak. Oxirgi 10 kunlikni qidirish kerak, to'g'ri. 26dan 27ga o'tar kechasiga ko'p ulamolar ittifoq qilgan. O'sha mana tafsirda ichidan ba'zi bir ishoralarni topganlar, ba'zi sahobalar qasam bilan aytganlari bor. Ayni 26-27ga o'tar kechasida biz Qadr kechasining alomatini ko'rganmiz deydiganlar bor. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bizlarga buni oxirgi 10 kunligini hammasini bedor o'tkizardilar. Tabiki mana shu kechada bizni bir yillik taqdirimiz rejasi qabul qilinar ekan. Mana shu kechada bizga 1000 oy ibodatdan yaxshiroq. Tushunyapsizmi? Qoyinu min alfi shahr. Ya'ni 1000 oy boshimizni sajdaga qo'yib turmasdan qilinadigan ibodatdan yaxshiroq savob topamiz. Shuning uchun oxirgi 10 kunligida bunga e'tibor qilishimiz kerak shu kunlarda imkon qadar. Va albatta bu kuni farishtalar tushadi. Shunday ekan, azizlar, bunga hozirdan tayyorlanaylik. Kech qolmagan holda qanday qilib tayyorlanamiz? Birinchidan farishtalar pokizalikni yaxshi ko'radilar. Uyingizga Alloh taoloning mehmonlari kelyapti. Hovlilarni bir tozalab yig'ishtiraylik. Pokiza qilaylik. Farishtalarni kutib olishga va o'zimiz ham shunga tayyorlanaylik. Va o'zi umuman hozir karantin davrida to'planishlik yo'q, lekin karantin bo'lmagan paytda ham men har yili mana shu Qadr kechasidan oldingi mavizamda butun xalqimizga iltimos qilib aytamanki, Qadr kechasida bir-biringizni uyingizga to'planmang deb. Nima uchun aytaman? Chunki to'tta odam to'plandimi, dunyo so'zi gapirilishni boshlaydi. Allohning bergan eng katta mana bunday xayrlik narsasidan benasiblik boshlanadi va qolaversa, agar biz 4-5 ta odam to'plansak, boring ana hech narsa gapirmaymiz, faqat zikrda duoda o'tiramiz degan taqdiringizda xonadoningizdagi ayolingizni sizni mehmon qilishlik bilan ovora qilib, ayollarimizni zikrdan, tasbihdan to'xtatib qo'yamiz.
Şunun için Kadir keçesi de ayollarımız hem bir ibadet kılışlık için imkaniyet bireylik azlar. Biraz dasturxon taomlarimizni yengillashtiraylik. Ayol kelin qizlarimizga ham oshxonaning ichida qadr kechasini o'tkazib borishlikdan ehtiyot qilgan holda bir xonadonlarda ishtirok etib ibodatda taotda turishga imkoniyat beraylik. Axir ularning ham qalbida duolari bor. Ular ham nimalarnidir so'raydi. Nimalarnidir Allohga iltijolari bor. Ular ham banda sifatida istig'for aytadi. Shunday ekan, qadr kechasi kuni bizlar boshqa bekorchi ishlardan o'zimizni saqlamoqligimiz lozim va lobut bo'ladi. Undan tashqari Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hadislariga muvofiq uzot aytadilarki, "Man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi" dedilar. Qarang, Imom Buxoriy rivoyat qilgan ushbu hadisda payg'ambarimiz alayhisolam kim qadr kechasida iymon bilan, ihtisob bilan, ya'ni ixlos bilan tong ottirar ekan Alloh haqqazza va jalla uni avvalgi barcha gunohlarini kechirib yuboradi deb marhamat qildi. Shunday ekan azizlar, bu kechada ko'proq qiyom turishligimiz kerak, imkon qadar ibodat bilan o'tkazishligimiz kerak. Qadr kechasida yana azizlar, farishtalar yer yuziga tushib hammasi qaytayotgan mahalda Jabroil alayhissalom aytarkan farishtalarga, tong otganda yuringlar qaytamiz deb. Hamma odamlarda shu kuni duosi qabul bo'lar ekan. Hamma duo qilganlarning duolari qabul bo'lar ekan. Gunohlari kechirilar ekan. Magaram 3 toifa insonning duosi qabul bo'lmaydi ekan. U birinchisi aql validayn, ota-onasiga oq bo'lgan. Ota-onasiga oq bo'lgan farzandni hatto qadr kechasida ham mana shuncha sanog'ini Alloh biladigan farishtalar yer yuziga tushib duo qilganda ham qabul qilmas ekan azizlar. Ota-onangizni rozi qiling. Ularni bugun uzr ma'zur qiling. Ko'pchilik aytadiki, men deydi, ota-onamni deydi, xafa qilmaganman deydi. Ota-ona menga qarab seni oq qildim demagan deb xursand bo'lamiz. Lekin ota-ona farzandiga qarab seni oq qildim deyishligi shart emas. Sizdan ranjib ko'zlariga tomchi yosh oldimi? Siz o'zingiz bilmagan holda oq bo'lgan farzandlar ro'yxatiga tushib qolaverasiz. Alloh saqlasin. Agar ota-onangiz sizdan ranjib yig'ladimi? Siz ota-onasini oq qilganlar ro'yxatiga tushib qolasiz. Hatto men bir kitobda o'sha oq bo'luvchilar kimlar oq ro'yxatiga tushadi degan alohida ro'yxatni ko'rganman. Mana shundan bittasi ota-onasini g'ibat qilgan ham. Bilmasdan ota-onani g'ibat qilib qo'yish mumkin, ayoliga kirib yomonlab qo'yish mumkin. Ey, onam bundoq qildi, otam shu kunlarda uzr ma'zur qilib oling. Ulardan kechirim so'rab oling. Otajon, onajon, bilib bilmasan sizni ranjitib qo'ygan bo'lsam, meni kechiring deb roziliklarni oling. Va shu o'rinda men barcha ota-onalardan ham iltimos qilardimki, siz aziz ota-onalar, bag'ri keng, farzandlarni yaxshi ko'ruvchisiz. Farzandlaringizni erkalik bilan qilgan injiqliklarini kechirib qo'yinglar. Haqqiga duo qilinglar. Duosi qabul bo'lmaydigan bo'lib qolmasin. Yana duosi qabul bo'lmaydiganlardan bittasi qarindosh urug'idan yuz o'girib olganlar. Qati'ur rahim, aloqasini uzib qo'yganlar. Ular ham bugun buni tiklab qo'ysin. Uchinchisi mudminul xamr, ya'ni mukkasidan aroq ichuvchi. Mana shu kunlarda ham mana shu ishni qilib turishligi o'ta og'ir jinoyat. Shunday ekan, biz nima uchun aytyapmiz? Sizni yaxshi ko'rganimizdan. Masalan, o'ylashi mumkin, nima bu domlalarimiz buni gapiryapti? Biz mu'min sifatida o'zimiz yaxshi ko'rgan narsani boshqaga ravo ko'rishimiz kerak. Shuning uchun biz o'ylardik, orzu qilamizki, yurtimizda duosi qabul bo'lmaydiganlardan hech kimi bo'lmasin. Aytyapmizki, siz ham, biz ham hammamiz bo'lishimiz mumkin bilmagan holda shu toifaning ichida. Shuni ehtiyotini qilib, hozirdan tayyorlanib, mana oxirgi 10 kunlikdamiz. Inshaalloh harakatimizni qilaylik. Qadr kechasida ko'proq duolar qilish kerak. Qadr kechasi nima qilamiz deb so'raladi ko'pchilik. Qanday qildimi ibodatlar qilasiz? Bu yerda maqsad o'zi tong ottirish. Maxsus bir ibodat yo'q. Mana buni qiling, ana buni qiling yo'q. Man qoma deyaptilar payg'ambarimiz alayhisolam. Qoma degani uxlamasdan tong ottirish, ya'ni ibodat qilish.
dua qilasiz mi, tasbih aytasiz mi, Qur'on o'qiysiz mi, nafl namoz o'qiysiz mi, qazo namoz o'qiysiz mi, nima qilsangiz qilingki, mana shu kunda faqatgina amal bilan, ezgulik bilan, xayr barakali ibodat bilan o'tkazing. Dunyo so'zlarini, g'ibatni, shu kuni bo'ladigan hamma bekorchi ishlarni bir chekiga qo'yish kerak. Axir 365 kunni 364 kunini g'ibat bilan o'tkizdik-ku. Nahot shu bir kunini endi Alloh azza va jalla bizga bergan imkoniyat. Bu biz uchun-ku, o'zimiz uchun. Ana shuni qabul qilishligimiz, bir Allohni baraka sifatida qabul qilishligimiz kerak. Shu nuqtai nazardan sizlarda men Qadr kechasida imkon qadar foydalanib qolishingizlarga chaqirib qolaman. Inshaalloh yana qaytarib aytamiz. Qadr kechasi oxiriga 10 kunlikka yashirilgan va juda ko'p alomatlari, ko'p ulamolarning ittifoqchiligi, katta-katta buyuk sahobalarning ishoralariga qaraganda Ramazon oyini 26dan 27-ga o'tar kechasi Laylatul Qadr ekanligiga ko'p hujjatlarni keltirganlar. Shuning uchun o'zi oxiriga 10 kunlikda yana ham e'tibor qilsak, mana shu 26dan 27-ga o'tar kechasini bundanda e'tiborliroq qilib o'tkazishga harakat qilamiz. Oyisha onamiz so'ragan ekanlar, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, mabodo men Laylatul Qadr kechasini topib olsam nima deb duo qilay?" deganlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallam duo qilishni o'rgatgan ekanlar. Aytadilar-ki, "Ey Oyisha, agar sen Laylatul Qadr kechasini topib qolsang, quyidagi duoni qilgin. Allohumma innaka afuvun karimun va afu anni ya karim" deb aytish kerak. Ya'ni, "Ya Rabbi, sen af qilguvchisan, judayam kechirguvchisan, kechirishni yaxshi ko'rasan, mana gunohimni kechirgin" deb so'raydi dedilar. Arabchasini bilmasangiz o'zbekchalab qilavering. "Ya Rabbi, sen juda kechirimli zotsan, af qiluvchi zotsan va af qilishni yaxshi ko'ruvchi zotsan, mana gunohlarimni kechirgin" deb duo qiling. Va shu kuni xayr baraka so'rab duolar qiling.